Mana bularga nima deysizlar endi? Voy voy, ishtahani ochasizlar. Ana. Ana. Va alaykum assalom. Kerakda mana. Yerdagi haqiqiy mana. Aynan olib ketinglar. Bo'ldi. Bo'ldi, ko'rdingizmi? Boshliq. Jigarlar mana. Bu nima deydi? Yerdagi haqiqiy dehqonchilik zo'r. O teplitsanikidan emas. G'o'radan keyin zo'r ketadi, bitta quruq vaqt bo'ladi. Qaysi biri eng zo'ri? Mana ko'ring. Mana shumi? Qani Dehqonchilik. Dehqonchilik. Qani bismillahir rohmanir rohim. Ko'zlaring tepamasin. Barakasini bersin. Barakasini bersin. Bozorni. Bizga osh bo'lsin, bizga barakasini bersin. Ko'ryapmiz, bitolmaydi. Instagram ahli mazza. Sog' bo'linglar. Kelaveringlar. Manzil O'qchidan chiqarish, Sarqo'rg'on. Sariqo'rg'onga chiqib ketaverishda Farg'ona yo'lida, shuni tepalikka chiqishdan oldin, soyni bo'yida.